Barchalarga salom bo'lsin, bilan Freezy PUBG Mobile. Bugungi rolikimiz bu drop saytida hozir ko'ramiz. 8100 chiqarishga harakat qilamiz. Endi bu drop saytiga o'tamiz. Qancha yuz chiqarganimni videoni oxirigacha ko'rasizlar, bila olasizlar. Xo'p, bola, bu meni Telegram kanalim. Bu yerda nima qilaman? Sizlar bu yerda promokodlar tashlab turaman bu drop saytiga. Mana ko'rishingiz mumkin hamma olgan. Mana 79 talik promokod, mana. O'shaning uchun o'tib olishlar maslahat beraman. Bu tekinga кейс ochishadi. Ссылка si profilda bo'ladi. Har xil promokodlar tashlayman. Xo'p, bola, mana Bulldrop saytiga ham o'tib oldik. Endi qanaqa qilib balans to'ldiraman? Sizlar mana esicha ovoziga ahamiyat bermaysizlar. Tamom, sal og'rib qoldi. Xo'p, qaranglar, mana bu yerda to'ldirish bor. Yoki mana menyu bosib pastroq hisobni to'ldirish bor. Yoki mana plyusni bossanglar, xo'p, Uzcard, Humo, Visa, Click, Steam, kriptovalyutadan ham to'lashinglar mumkin. Misol uchun qaranglar, sizlar 300 ming so'm balans to'ldirmoqchi bo'lsanglar, sizlarga 1994 BullCoin beryapti. Bu 300 mingga namchi kam qanaqa qilib ko'paytiraman? Sizlar mana promokod degan joyga Freezy deb yozsanglar, bolalar sizlarga 20% qo'shib beradi. Mana ko'rasizlar, 2400 BullCoin qilib beryapti. 1900 BullCoindan Freezy sizlarga 20% qo'shib beradi. Qancha ko'p tashlasanglar, sizlarga shuncha qo'shib beradi. Misol uchun 1 million tashlamoqchi bo'lsanglar, sizlarga qaranglar, o'zi 6647, lekin Freezy qilsanglar, sizlarga 7976, sizlarga 1300 BullCoin tekinga qo'shib beradi. Freezy promokod. Bitta tashlagandan keyin yana tashlay olasiz. Бесконечный promokod. Hozir Bulldrop saytdan 500 ming so'mga qancha yuzga chiqarishni sizlar bilan birgalikda ko'ramiz. Xo'p, mana shu kelinglar, mana shu taqiqlangan degandan bitta ochib ko'raman, qani risk qilib ko'ramiz. Nima tushishini sizlar bilan birgalikda ko'ramiz. Qani go. To'xta. Yo'q, minus. Xo'p, bu bola, albatta obuna bo'lib qo'yinglar va like bosib qo'yinglar. Obuna bo'lib like bosib qo'ysanglar, от души xursand bo'lardim. 4Kga ozgina qoldik. Harakat qilamiz 4Kga, harakat qilyapman. Xo'p, qanaqa keysdan ochsam bo'lar ekan? Peledan ochaymi yokida DiKapriodan? Mana shundan 3 ta пропустить. Qani go. Nima tushar ekan? 207, yana go. Так. 151. Вообще yedirvordi bu. Bu keysdan chiqamiz. Xo'p, bizaga endi Pele degan keysdan. Давайте, bolalar. To'rttali ochib ko'ramiz. Qani to'rttali пропустить da Pele keysdan nima tushar ekan? Endi ikkita пропустить. Yaxshi, 6000. Вообще чётко tushordi. 5000 narsa tushdi. Ko'rasizlar, Freezy promokodi omadli. Qani ko 977 79 deganim, ya'ni qani bitta ochamiz. Voy, 3000 dan o'tib ketdi boru. 4Kga harakat qilamiz от души, bolalar. O'shaning uchun obuna bo'lib qo'yinglar. Obuna bo'lib qo'ysanglar, от души xursand bo'lardim. Yaxshi, 1739 85. Albatta Telegram kanaliga o'taylar. Telegram kanalida chunki promokod tashlayman. Yaxshi, 3000. Так, yana bitta пропустить. 1000. Так, yana bitta пропустить. Xo'p, yana bitta пропустить. Yana bitta пропустить. Xo'p, bundan endi chiqamiz. Так. Da bola, mana shu G63 dan ochib ko'ramiz. Qani bizga nima tushishini sizlar bilan birgalikda ko'ramiz. Давай bitta narsa berib, bitta narsa berib, AWP tushdi bu nechi? Voy. Eng musri tushdi o'zi ham. 4000 BullCoinimiz qoldi. Так. Qani Supradan endi go bitta перчатка tushor, давай. Qani ko'ramiz hozir. Перчатkadan, так. Hop, kelinglar, bunaqa qilamiz, bola. Hop, mana shuni 2000 qilamiz, bolalar. Tak, hozir nima tushar ekan? Bo'ldi, 3x ga qilamiz. Qani, go, 3x ga tushadimi yoki tushmaydimi? O'zi 5x ga qilmoqchiman. Mayli, 3x ga qilaveramiz. Так, hozir nima tushishini ko'ramiz. 3x, давай, давай, давай. Давай, tushmadi afsuski. Endi 848 ni 5x ketganmiz. Qani, go. Hop, bizga hozir nima tushar ekan, ko'ramiz. Voy, kimdir 2000 ko'rdimi? Qani, go, da, sari tush. To'xta, to'xta, to'xta. Yaxshi, saruga tushdi. 4000 bo'ldi, coin qilib oldik, ko'rasizlarmi? Endi biz boshqa keys ochamiz. Так. Bitta nima keys bormi? Narsa bor, mana shundan bitta yuqori xavf qilib, propustить, go. Voy. Mana shundan o'ynayveraylik. 700 qilamiz. 3x ga tushish kerak endi. Qani, go. Endi mana bundan 1000 qilib, tak, hop, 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 hop. Yaxshi. Bo'ldi, olamiz. Hop, endi g'ildirakka o'tamiz. Qani, bizga 3x tushadimi? 50x ga tushib qolsam. Давай, to'xta, to'xta, to'xta. Yaxshi. Yaxshi, ko'rasizlar. Endi bir qilamiz, qaranglar, yutqizamiz. Mana aytdim. Endi 1000 qilamiz. Endi qaranglar, 2000 qilamiz. Tak, go. Voy. 2500, 2300 qilamiz. Go. Hop. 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 Yaxshi. Yaxshi, 5000 olaymi? Voy, olmaganim qarang. Endi 290 qilamiz. Xo'p, bo'ldi, shunaqa qilib video to'xtadi. Keyingi videolargacha ko'rishguncha, hozir endi keyingi videoda 16200 chiqarishga harakat qilamiz. Hammaga xayr bo'lsin, sizlar bilan Freezy PUBG.